Assalomu alaykum hurmatli ko'ruvchilar. Sharq Turkiston ovozining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Tövəndə dehqonlar xabarlarimizning tafsiliy mazmunlarida bo'lsin. Sharq Turkiston sürgün hökuməti Cumhuriyet Reisi G'ulom Osmon Efendi tarafidan yozilgan Xitoylar bilan boshqa mustamlikchilarning bosqinchilik tabiatidagi farqlar nomli muhim maqola 4 yanvar kuni Hindiston davlatlik axborot xabar kanallarida va asosiy turbatlarda tafsil anlatildi. İlgiri G'ulom Osmon Efendining Sharq Turkistonning besilingan zaman ekanligi munozir talab qilmaydigan haqiqatdir. Qatlam Xitoylarning asosiy siyosati bo'lib kelmoqda. Xitoylar Uyg'urlarni o'ldirish qatli bo'lmaydi qatorliq Sharq Turkiston va Uyg'urlar haqidagi muhim maqolalari Hindiston axborot vositalarida keng tashviq qilinib, dunyo sahnasida zo'r ta'sir qo'zg'agan. Tövəndə G'ulom Osmon Efendining Xitoylar bilan boshqa mustamlikchilarning bosqinchilik tabiatidagi farqlar nomli maqolasini diqqatingizga sunamiz. Aqlar umuman Yevropaliklar Osiyo va Afrika qit'alarida mustamlikchilik qilishga boshlagan minutdan boshlabla ularning o'z ichidan yana bir bo'lak haqqoniyatni so'yguvchi kishilar mustamlik allarga esdashlik qilgan. Hukumatga vakillik qiladigan hukmron guruh bilan oddiy fuqarolarning maydoni farqli bo'lgan. Ular o'z millatining tajovuzchilik qilmishidan nomus qilishgan va imkoniyati doirasida to'sishga uringan. Ammo o zamonlarda Yevropadagi davlat tuzilmalari podshohlik bo'lish bilan bugünkidek simvollik emas, mustabid shakldagi monarxiya tuzumi bo'lg'ashqa tajovuzchilikni xohlamaydiganlarning soni ko'p bo'lgan taqdirdami gapi ahmaydi va hukmron osonlikning irodasi o'rinlanadi. Qarashlarimizni bir necha dalil bilan ta'min etishimiz mumkin. Marhum liderlarimizdan Isa Yusuf 1939-yilda Xitoylar uchun musulmon ellarda jamoat fikri to'plash maqsadida chet elga chiqqanda Hindistonga kelib shunday ahvolni ko'rgan. Bu mezgilda Hindistonning mustaqillik harakati rosa rivojlanayotgan bo'lib, ularning kuchli partiyalari 1000 kishilik yig'inlarni oshkor ocha oladigan vaziyatga kelgan. Mana shunda qurultaylarning birga yondashgan Isa ko'ribdiki, Angliyaga qarshi bu mustaqillik harakatlarining tashkilotchilari ichida bir muncha angliyaliklar bor ekan. Buni ko'rgan Isa aqllarning insofiga, insonlik tabiatiga hayronlik ichida oprin etish bilan birga Xitoy millatida bunday bir holning bo'lishi tasavvur qilinmas edi deb o'ylagan. Amaliyotda Isa har zaman maqtash, suyunish bilan tilga oladigan shu zamon Xitoy madaniyat ministri Chu Jiahua haqida yozganida bizning dardimizni eng tushunadigan do'stimiz, muңdishimiz, yaqinimiz edi deb ta'riflaydi-yu, yarim asrlik o'rinishlarda ana shu atalmish do'stining bo'lsimi, ko'ngil yasab, sizlarning da'voyinglar rost, ammo meningli qo'limda kelmaydi degan mazmundagi biror e'tirofini anglab boqmaganligini bayon qiladi. Buningdan boshqa mustamlikchilik davri tema qilingan g'arb kinolarida hech rang bermasdan afrikaliklarga, indiyalar qilgan vahshiyliklarni bayon qiladi. Ana shu hollarda ba'zi axloqning yerliklarga, ezilguchilarga esdoshlik qilish yuzidan xoin qatorida jazolanib o'ldirilganligidek rahimsizliklar tasvirlandi. Bu temalarning kinolarda aks ettirilishi ularning qilmish haqidagi e'tirofi, pushaymoni, vahshiyligidan nomus qilganligidir albatta. Hamda Xitoylar keladigan bo'lsak, bu jonivorlar ajdodlari uzoq o'tmishda mustamlik xalqlarga qilgan zulm va qirg'inchiliklarni hech e'tirof qilmaydi. Xitoy millati uchun bo'lganda bu podshoh zolim podshoh, azguchilarning vakili, og'dirib o'tishga tegishlik usti qurilma, yo'qotishga tegishlik dushman bo'ladi. Shuning uchun o zamonlardagi barliq hokimiyatga qarshi berilgan xalq qo'zg'olonlari haqqoniy, to'g'ri hisoblanadi va xalq qo'zg'oloni deb ataladi. O'xshash shu podshohga osonlik millatlar qarshi isyon ko'targan bo'lsa, bu xato, haqsiz, aksiyatchil bo'ladi. Ham bularni Xitoy tashviqot vositalari atalmish to'polon deb ataydi. Bu isyonlarni qonliq bostirgan podshohlarning vahshiyona harakati bo'lsa, atalmish to'polonni tinchitish deb sifatlandi. O'xshash bir harakatga ikki xil o'lcham qo'llanishda Xitoyning yuzimi qizarmaydi. Xitoylarning hukmron guruhi yoki eng tuvanki axlatchisi bo'lsin, ezilguchi millatlarga esdoshlik qilgan misollar tarixdan hech topilmaydi. Ular tuvanda hokimiyatga qarshi ko'tildaydi. Mustamlik millat kishilaridan biri uning bilan birga norozilik ifodalash barsi bo'ladi-ki, ammo bu norozilik ikki ayrilmaslik prinsipi ichida mavjud siyosiy tuzumga, mavjud hukumatga qarshi bo'lsa bo'ladi. Ammo bu mustaqillik orzusini ifodalaydigan norozilik bo'lsa, eliqi hukumatning dushmani Xitoy darhol hukumat bilan bir mavqega o'tida raddiya beradi, hatto uni fosh qilib jazolatishi mumkin. Hatto erkin dunyoda demokratik ellarning nenini yap yurgan Xitoylarning bu masalada ana shu tug'ma mustamlikchilik psixikasini namoyon qiladiganligini ko'rib turibmiz. Chet ellardagi keng imkoniyatlar soyasida vatanimizning mustamlik tarixi haqidagi burmalanmagan dalillarni ko'rib turibmi, yanada ajdodlarning bu zaminni besib olganligini e'tirof qilish pozitsiyasida bo'lishdan o'zini qochiradiganligi hammaylar ko'rib turgan reallikdir.
Hatto o'zlarini demokratchi deb padazlaydigan o'qituvchilarmi o'xshashla tajovuzchilik tabiatini yushirmayotidi. Mana bu xuddi ba'zi g'arb davlatlaridagi Xitoylar e'tirof qilgandek Xitoy millatidagi vijdon va adolat tuyg'usining kamchiligidir. Bu so'z Erkin Osiyo radiosi Uyg'urcha bo'limining 2002 yil 30 oktyabrdagi anglitishida ziyorat qilingan Barin inqilobini bostirish qatnashgan sobiq askarning Amerikadagi sig'inma advokatining so'zlaridan elindi. Ikkinchi dunyo urushi tasvirlangan filmlarda nemis askarlari ichidagi ba'zilarining tutqunlarga, hatto yahudiylarga echinganligi, yordam qilganligi ko'rindi. Filmlarning natsist sistemasini yomonlash, la'natlash maqsadi ishlanganligi nazarga ilinsa, tutqunlarga yordam qilganlarning amaliyotda texmi ko'p bo'lganligi farazlarni tug'dirmay qolmaydi. Hatto Xitoylar ishlagan Yaponga qarshi urush tasvirlangan ba'zi filmlardami o'z millatining qirg'inchiliklari, insoniyatsizliklaridan norozi Xitoylarga yon bosadigan yaponlar bo'ladi. Ammo biz butkul mustamlik tariximizdami bir Xitoyning Uyg'urlarga echinganligi, ich og'ritganligi, yordamda bo'lganligiga doir xabar anglab boqmadik. Hatto bugungi kundagi natsist, faşist kamplarni uzoqda qoldirib eshib ketgan kamp zulmlari, turmadagi insoniyatsiz qiyin qistoqlar, erlar tutqun qilingan oilalarga atalmish tuqqan bo'lishga avatilgan Xitoy erlar, ota-onalardan ayirib qayoqqadir elib ketilayotgan bolalar, tirik turg'iziblar organlari elinib chet elliklarga setilayotgan bechoralar haqida esdoshlik qo'zg'alib, o'z millatining qilmishlariga qarshi so'z harakatda bo'lgan biror Xitoyning borligini anglab boqmadik. Gerçi erkin dunyoda kommunistlardan zarba yeb qochib chiqqan ba'zi Xitoylar zulmlarni qisman e'tirof qilsa-mu, ba'zi zulmlarning ziyoda insoniyatsizligi o'tirg'i qo'yilsa, bularni silqlashtirishga, uncho'lami emas degan tarzda advokatlik qilishga urindiganligi ko'rilmoqdadir. Buningdan boshqa kommunist hokimiyatiga qarshi tutumlarda Uyg'urlarga esdoshlik qiladiganday ko'rinayotganlarmi Sharq Turkistonning besilingan zamin ekanligini inkor qilishda tajovuzchi ajdodlar bilan ham fikrda. Shundaqla Sharq Turkiston atalg'usini ishiltishdanmi ziyoda sezgurlik bilan o'zini qochirdiganligini, o'zlarini eng demokratik hisoblaydiganlarmi yanala Xitoylar qo'ygan ismni ishiltadiganligini doimli ko'rib turamiz. Biz Sovet xarobasi dunyoga kelgan qarindosh xalqlarning yangi jumhuriyatlarga kelish fursati bo'lgandan keyin shunimi ko'rdikki, ruslar bilan yerliklar orasida ma'lum do'stlik, qo'shnidorchilik munosabati barpo bo'lgan. Rus qo'shinlar yerlik millatlar bilan hech qanday ustunlik ifodasi ko'rsatmasdan soddilik bilan aralashadi ekan. O'zaro uchrashganda salomlashadi ekan. Bular hayron qolarli ishlar bo'lib, buni Xitoylar bilan bizning aramizda tasavvur qilib bo'lmaydi. Bir Xitoy bilan bir koridordan kiradigan uylarda 30 yil qo'shni bo'lsangizmi yo'qmaydiganligini, oladigan ish bo'lsa yaqinda ko'rinib olib, boshqa chog'larda ziyoda haqoratlik qiladiganligini, salom soatini bilmaydiganligini, hatto birga xizmat qiladigan ham qo'shni o'ltiradigan Uyg'ur Xitoy orasida shuncha uzun vaqtdimi insoncha manfaat tamosidan xoli do'stlik shakllanmaydiganligi. 30 yillik qo'shningiz bo'lgan bir Xitoy hech qachon sizning bolalaringizni yeningizda ko'rganda beshini silab yoki yuzini papilab erkilatish, ko'tarib qo'yish deganni qilib boqmaydiganligini desak, bularni ruslarga selishtirg'il bo'lamdi. Ruslar bir siyosiy gavda bo'lish sifatida istilochi dushman bo'lsa-mu, yoki inson sifatida boshqa insonlarga o'xshashlar aralashqili bo'ladigan, do'stlashqili bo'ladigan, muhabbati, eslashligi bo'lgan oddiy insonlar ekanligi ko'riladi. Ammo Xitoylar yoki shaxs sifatida irqchi, istilochi tabiatini ifodalab turg'ashqa, ular bilan yaqinlik munosabat shakllanmaydi. Balkim dal shundoq bo'lg'ashqa, bugungi majburiy tuqqanchilik shakllantirish siyosati yurgizilayotgan bo'lishi mumkin. Bundan boshqa ruslar cho'nqur havas, qiziqish bilan mustamlika millatlarning tilini o'rganib, madaniyatini tadqiq qilgan bo'lsa, Xitoylar Uyg'urlarni faqat kamsindirish maqsadi bilan shundoqla boshqarish uchun ojiz xalqlar qaysi degan maqsadni tadqiq qilishi mumkinki, hech qachon Uyg'ur tiliga, madaniyatiga rasmiy qiziqqan biror Xitoyni ko'rish mumkin emas. Bir necha oliy maktabda Uyg'ur tili adabiyoti sinflari bo'lib, Xitoylarning bunday sinflarda o'qiganlarimi Uyg'urcha so'zlashni faqat xolamaydi. Go'yo Uyg'urcha o'rganish boshqa Xitoylar oldida ayblik bir ish qilgandek Uyg'urcha biladiganligini yushiradi. Balkim bular Uyg'urcha biladiganligini yushirin tutib, Uyg'urlarning so'zlarini anglab josuslik qiladigandir. Bizga yarim asrdan beri Amerikada qora tanliklarni xo'rlaydigan oq tanlik irqchilar haqida anlatilgan tashviqotlardan keyin Kanadaga kelib, dastlabda ko'chmanlar idorasi o'rlashtirgan turalg'udagi vaqtimda bu yerning boshqaruvchisi bo'lgan oq ayollarning Afrikadan kelgan ko'chmanlarning bolalarini amroqlik bilan quchoq olib erkilatganligini ko'rib, hayronlikdan dong qetib qolgan edim. Buni biz 40 yillik Xitoy qo'shnidan, xizmatdoshdan, hatto atoqdagi atalmish do'st Xitoydan ko'rolmaydigan ifodalar bo'lish bilan birga kommunistlarning oq tanliklarning irqchiligi, faqatla sotsializmda barobarlik bo'ladiganligi haqidagi safsatalarni yo'q chiqargan bir ko'rinish edi.
G'arbliklar bilan Xitoylarning bosqinchilik tabiatidagi bu farqni unutib qolish bizni emas, butun dunyo insonlarini ajallik xatolarga olib berish cho'qim. Onun uchun har zaman Xitoylarni eng to'g'ri tushunish, Xitoylarga oid siyosat belgilashda intayin muhim. Chunki ba'zi siyosiylar, siyosat tadqiqotchilari yozgan kitoblarda Amerika o'zining kulturini butun dunyo qabul qildirish uchun o'rinidi. Xitoylar faqatla tijoriy munosabatlarga diqqat tutadi. O'z kulturini boshqalarga tengish niyat yo'q degandek intayin xato qarashlarni o'qib cho'chib ketdim. Bu boshqa davlat odamlarini xatoga boshlaydigan ziyonli qarashdir. Chunki bizning hayot amaliyotimiz buni rad qiladi. Chunki Xitoylar faqat to'liq hokim bo'lmoqcha niyatini oshkorlamaydi xolos. Amerika o'z kulturini, qimmat qarashlarini tengishi mumkin. Ammo Xitoylar tamoman Xitoy qilib etish yoki tamoman yo'qotishdan iborat ikki yo'lning birini tatbiq qiladi. Tamoman Xitoy bo'lishni qabul qilsangiz hayot qolasiz. Bo'lmasa tamoman yo'q qilasiz. Xitoylar 2000-yillarda nashr qilgan Davlat manfaati hammadan a'lo nomli kitobdagi ba'zi mazmunlarni bu qarashlarimizning texmi quvvatli dalili bo'la oladi. Bu kitobdagi ba'zi mazmunlarda Xitoylar xalqimizning o'zlarini tajovuzchi deb tonishidan qattiq cho'chib ketgan va buni hech qabul qilg'usiz bir badnom tariqasi tilga olgan. Bu ularni ham hayron qoldirgan. Go'yo ularning vatanimizni besib olishi tajovuzchilik emasdek. Har qanday bir xalq o'z ozodligini talab qilsa bo'ladi, ammo go'yo Xitoylarning qo'lida bo'lganlarning bundoq bir talabda bo'lishi bakli tushuniksiz. Xitoylarning bu xil tutumi go'yo Xitoy mustamlikasida bo'lish, mustaqil bo'lgandan ustun bir qismat bo'lib, ulardan qutulib chiqish o'rinishi g'alatilik demakchidek bir xil kasal psixikadir. Yana shu kitobdagi hayron qilishlarning biri xalqimizning mustaqillik uchun shahid bo'lgan yigitlarni qahramonimiz deb ataganligi. Ularga nafratlanmasdan hurmat ehtiromida bo'lishidir. Xitoylarningchi bo'lsa xalqimiz ulardan to'polonchi, xalq dushmani deb nafratlanish kerak ekan. Mana shundoq ta'tir, kasal ruhiy holat xalqimizga tengilmoqda. Xabarlarimizni yoqtirib ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.